Xayrulla Hamidov. Ustozim she'riyatda. Muhammad Yusuf. So'z o'ynoqisi, Anvar Obidjon. bolalarning amakisi, Omon Matchon. Injilni tahrir qilgan odam, Sergey Yesenin. go'daklikdan ma'lum har odam. Alexander Pushkin. Pushkin ruslarning Navoiysi. Rauf Parfa. Bizni ko'p qo'rqitishgan. Usmon Nosir. Maqomi boru manzili noma'lum odam. Usmon Azim. Qo'shiq aytar bo'lsam, yuragim to'ldi. Yig'lashdan ko'r bo'ldi. Oydin ko'zlarim. Eski do'stlarimni hammasi o'ldi. Hali tug'ilmadi yangi do'stlarim. Abdulhamid Cho'lpon. Ko'ngil uchun chopilgan. Zulfiya xonim. Hamid Olimjonni orzusi. Hamid Olimjon. Zulfiyaning orzusi. Shavkat Rahmon. Vaqtidan oldin so'lgan gul. Abdulla Oripov. She'riyat shayxi. Erkin Vohidov. She'riyat piri. Zahiriddin Muhammad Bobur. Siyosatidan she'riyati ustun. Boborahim Mashrab. Muhabbat uchun osilgan. Alisher Navoiy. 10 ta Pushkinni jamlasa Navoiy paydo bo'ladi. Iqbol Mirzo. Xudoyimga solib ketaver. Manzilingga tezroq yetasan. Ko'rmaganga olib ketaver. Ko'rmaganday bo'lib ketasan.